hurmatli mijozlar, bankimizga xush kelibsizlar. Har doimgidek fuqarolar uchrashuv olib boryapmiz. Fuqarolarda tushunmagan savol bo'lsa, bank xizmatlari bo'yicha, banklar bo'yicha shu javoblar berib o'tyapmiz, tushunchalar berib o'tyapmiz. Marhamat, kimda mana shu savollar bo'yicha marhamat savol bo'lsin. Sizlar chorvachilikni rivojlantirishga, chorvachilik yo'nalishi bo'yicha ochmoqchi edim. Qanday imtiyozlar to'playmiz? Demak, ishsizsiz. Marhamat. Hozirgi kunda ishsiz fuqarolarga bankimizda bank mahsulotlari turlaridan biznesga ko'mak loyihamiz dasturi bo'yicha biznesga birinchi qadam va mahalla loyihasi bo'yicha kreditlar ajratyapmiz. Buni tartibga qo'yilyapti bular. Biznesga birinchi qadam 5 million so'mgacha berilyapti, 12 muddatgacha. Biznesga bir ko'mak loyihamiz ham bo'lyapti. 17 million so'mgacha berilyapti. Va mahalla loyihamiz bo'yicha 50 million so'mgacha kreditlar berilyapti. Bunda yo'nalish bo'yicha fuqarolarga, ishsiz fuqarolarga aytadi. Ishsiz fuqarolar o'zimiz bank qilgan to'g'risida soliq organidan guvohnoma oladi. O'zimiz bank qilish yo'nalishlari. 110 dan ortiq yo'nalishlar bor. Qishloq xo'jaligi yo'nalishi, xizmat ko'rsatishi, va hokazo yo'nalishlarda o'ziga, demak, siz chorvachilik bo'lsa, qishloq xo'jaligi yo'nalishini o'zingiz bank qilsangiz, guvohnoma olib kelsangiz, shu guvohnoma orqali hozirgi kunda mahallalarimizda mahalla agentimiz va mahalla bankida faoliyat yurityapti. O'sha mahallalarning sizning faoliyatingizni sharoitingizni o'rganib chiqib, tavsiyanoma beriladi va tavsiyanoma orqali sizlarga ana shu chorvachilik yo'nalishi bo'yicha kreditlar beryapmiz. Demak, 50 million so'mgacha berilyapti. Kredit ta'minot sifatida uchinchi shaxs kafilligi yoki sug'urta vosita ta'minlab berishimiz kerak bo'ladi. Kreditning muddati mahalla loyihasini aytsak, 60 oy muddatgacha 2 yil imtiyozlar bilan berilyapmiz. Bunda erkak kishilar ayollarga 25%, ayollarga 23%. Bunda o'zingiz nomingizga plastik karta ochib beriladi va plastik kartaga o'sha pulni mablag' tushirib berasiz. Siz mahalliy chorva mollaridan sotib olishingiz mumkin. Rahmat, yakimiz bo'ldi. Endi savol. Biz ham shunday hozir kunlarda ishsizmiz. Ishimiz uchun boshqa qilish uchun oldi-sotdi. Misol uchun chorvachilik, yoki parandachilik, shunday kichkina bir biznes qilmoqchiman. O'shanga eng kam foiz, menga hozirgi qishloq sharoitida qulay foizli kredit va kafillar qanday? Tushundim. Siz endi hozir aytyapsiz, ham tadbirkor yo'nalish. Mana aytgandek, hozirgi ishsiz fuqarolarga, o'zingiz bank qilgan fuqarolarga va yo'nalishimda bo'yicha chorvachilik ham ketadi, qishloq xo'jaligi yo'nalishi ham ketadi, xizmat ko'rsatish sohasi ham ketadi, va hokazo ketadi. Endi kredit foizlari demak, erkak tadbirkorlarda 25%, ayollarda 20%. Endi kichik biznes xo'jaliklari tadbirkorlar imtiyozli kreditlarimiz bor. Bu prezident qarori bo'yicha 312 sonli qaror bo'yicha hozir berilyapti. 2024 sentyabr oyida chiqqan qaror bu prezidentimizning. Bu yo'nalish bo'yicha xo'jalik yurt subyekt yo'nalish bo'yicha davlat ro'yxati o'tkazilgan bo'lishi kerak. Bu qanaqa? Davlat ro'yxatida yagonlashib deydi, yagonlashlar yakka tadbirkor, xususiy korxona, firma, oilaviy korxona yoki maslahat cheklangan jamiyat shaklida bir firma ochsangiz, ro'yxatda o'tsangiz, o'shalarga o'tgan bo'lsa, faoliyat yuritayotgan bo'lsa, demak qarorga yozib qo'yibdi. O'sha xo'jalik yurt subyektlar eng kamida 1 yildan oshgan bo'lishi kerak faoliyatlar. Ijobiy kredit xulosaga ega bo'lgan bo'lishi kerak. Bu sohada ham biz kreditlar beryapmiz, xizmat ko'rsatish yo'nalishlariga, ishlab chiqarish yo'nalishlariga berilyapmiz. Demak, yana ta'kidlab o'taman, yakka tadbirkor, xo'jalik yurt subyektlari, firma, maslahat cheklangan jamiyat, oilaviy korxonalarga demak berilyapmiz, 100 million so'mgacha berilyapmiz. 100 million so'mgacha garovz beriladi. 100 million 300 million so'mgacha garov ta'minot bilan ta'minlab kirilyapti. Bunda 60 oygacha uzoq muddatli kredit berilyapti. Bunda 2 yil muddatgacha imtiyozlar beryapmiz. Demak, ayol tadbirkorlarga, chunki bu Bandiqon tumani, Qizil tumani 5-toifaga kirganligi uchun imtiyoz berilyapti. Demak, ayol tadbirkorlarga 17%, erkak tadbirkorlarga 19% berilyapti. Demak, foizi, imtiyozli foiz 100 million so'mgacha garov, hech qanday garov ta'min kerak emas. Kontrakt bo'yicha. Kontrakt bo'yicha bu savolingizga, mana o'tiring.
hozirgi kunda ta'lim sohasi bo'yicha ham ta'lim kreditlar ajratilyapti. Faqatgina kunduzgi bo'lim talabalariga ta'lim krediti ajratilyapti. Bunda hozirgi kunda onlayn tarzda ariza berishlar onlayn tarzda berilyapti. Bemalol qiziga o'xshaydigan bo'lsa, birinchi talab etiladigan hujjati qiziz pasporti, kopiyasi, pasport va o'sha oliygoh bilan tuzilgan oldi-sotish shartnoma, kontrakt bo'yicha shartnoma, tuzilgan shartnomasini taqdim etasiz va onlayn tarzda ariza beriladi. Bizga keladi, tez muddatda, qisqa muddatda kreditlar ajratib beriladi. Biz hammaga tushunarli bo'ldimi? Kelgusi qo'shimcha savollar bo'lsa, bemalol bank xodimlarimizga murojaat qilishingiz mumkin. To'liq tushuntirishlar olib borib beramiz sizlarga. E'tiborlar uchun rahmat.